Oh, Gianna. Gianna kombinatsiyalar qilib tashlayapti. Va hozir gol bo'ladimi? Gol azizlar. Otabek Jo'raqo'ziyev Ruslan Gianovning uzatmasini uvol qilmadi. Ko'rdingizmi? U futbol o'ynaydi bular. Futbol o'ynaydi. Qanaqa narigi tomonda natija uchun yotib olib o'ynayverishdi. Bu yer bir nishonlab qo'ysin. Suratga tushish. Mana shu yerda Gianovning harakatlarini ko'rdingizmi? Va pasni qarang. Hop. Ko'rdi. Davronovni ham endi har doim beradigan tariximni ishlataman. Nafaqaga chiqarib yubordi. Timur Kapadze boshchiligidagi yoshlar terma jamoasida ham Otabek Jo'raqo'ziyev o'zining chiroyli o'yinlari bilan yodda qolgan edi. O'shanda ochilgan edi o'zi ham. Bizda ham hisob ochildi. 3 ta o'yin qoldi. Dinamo Samarqand, Qizilqum, Lokomotiv.